Shopping ko'p monokam. Hamma yuguradi, yolmamalab. Bugun hamma nimadir sotyapti, hatto o'zini ham. Yuzida tabassum, ichida boshqa odam. Gaplar chiroyli, orqasida hisob kitob. Do'stlik ham narxli bo'lib qolgan, sovuq bir kitob. Pul kelsa, hamma yaqin, hamma mehribon. Pul ketsa, qolasan yolg'iz, jim va hazon. Odamlar emas, manfaatlar gapiradi. Ko'zlar emas, cho'ntaklar qaror qiladi. Halollik eskirgan so'z bo'lib qoldi. Biz bu endi yangi orzu bo'ldi. Lekin hech kim so'ramaydi narxi nima, chunki hamma ko'z tikkan faqat foyda bilan. Hammasi pul uchun. Yuzlar ham, so'zlar ham. Hammasi pul uchun. Orzular ham, o'yinlar ham. Haqiqiy narsa kam, soxta ko'p atrofda. Hamma yuguradi faqat foyda ortida. Hammasi pul uchun. Yurak ham, niyat ham. Hammasi pul uchun. Bugun ham, ertaga ham. Ko'rdim ko'pini pul uchun yuzim burgan. Kecha yoningda, bugun seni unutgan. Ishonch ham kreditga o'xshaydi bu zamon. Qaytarmasang, yo'q qoladi bir zum. Ota onasini unutgan ham bor shu yo'lda. Halolligini sotgan ham bor shu yo'lda. Kimdir tez boylikni hayotda biladi, lekin ichidagi bo'shliq uni yeydi. Ko'cha o'rgatadi, hamma narsa sinov. Pulli keladi, ketadi. Bu oddiy qonun, lekin inson qoladi yoki yo'qoladi. Shu yerda haqiqiy yuzlar bilinadi. Kim rost, kim yolg'on, vaqt ajratadi. Pul hammasini ochib tashlaydi, lekin kech bo'lishi mumkin. Ba'zilar allaqachon o'zini yo'qotgan. Pul yomon emas, lekin qul bo'lish yomon. Pul uchun insoniylikni sotish yomon. Har kim yo'lini tanlaydi, oxir oqibat. Lekin har tanlovning bor javobgarlik. O'zingni yo'qotma bu shovqin ichida. Eng katta boylik o'zingligingda. Pul keladi, ketadi, bu oddiy hayot. Lekin qoladigan narsa sening noming, sifat. Hammasi pul uchun. Yuzlar ham, so'zlar ham. Hammasi pul uchun. Orzular ham, o'yinlar ham. Haqiqiy narsa kam, soxta ko'p atrofda. Hamma yuguradi faqat foyda ortida. Hammasi pul uchun. Yurak ham, niyat ham. Hammasi pul uchun. Bugun ham, ertaga ham.